Mana, hurmatli obunachilar, Farg'ona viloyati, Bo'yda tumani, Yangi Qo'rg'on chorva bozorimiz. Mana sigirimiz uchinchi bolasiga, bolasi novvoscha ekan mana. Bolasi novvoscha. Ko'ringlarchi mana. Yellarning idishda ham rosa soqda lekin, ha. Mana. Nechtasiga xudo xohlasa, boy aka? Bir soqqanda 20 ta sog'di kecha. 20 ta. Iqboljon uz kanali. Iqboljon uz kanali. 20 ta sog'ishibdi, bir sog'ishgan, hurmatli obunachilar. To'rala yilidan butun, ha, xudo xohlasa? Mana, yana mana to'rala yilidan butun deyishyapti. Necha pul aytyapti, boy aka, bunga? 75 deyapmiz. 75 million. Kami bor. Savdosi bo'ldimi? 62 qildi. 62 gacha bo'ldi savdosi, berilmadi. Qo'shilsa sotamiz, xohlasa. Yeb ichari, yuvoshligini ko'rarga sinamoqqa beraveramizmi axir? To'rani ko'ryapsizmi? 40 ta o'tlar. Ha. Quroligidan sizdan mana, hurmatli obunachilar, quruq, hali qurib qolgan, ajratyapti. Telefon nomer aytib qo'yamiz, boy aka? Aytib ko'ramiz. Nechilik? 90lik. 365. 90lik 365. 65 60. 65 60. Ishqoza bo'lsa, aloqa ko'radi. Bo'ldi, rahmat, boy aka, sog' bo'ling. Bozoringiz bersin. Mana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa, aloqa ko'rasizlar. 75 million baho aytishyapti. 61 gacha savdosi bo'lib, berilmabdi. Uchinchi qorin, bolasi novvoscha. Gap yo'q.